Bundan 20 yıllar çaması aval 2005 yılıydı çamamda. İslam Üniversitesi'ni bitirken paytım vremenli propiskalar bulardı. Her 6 ayda vremenli propiskanı çözdürüp yürerdik. Şimdi Shayxontohur tumaniga qarashli bo'lganim uchun Shayxontohur tuman pasport stoliga bordim. Pasport stolidagi kichkinagina darchalarda o'tiradigan qizlarni obro'si juda ham katta edi. Ular bir kollej bitirganmi, bir qayerlari bitirgan qizchalar. Lekin insonlar 60 yashar, 70 yashar insonlar shu qizlarni qo'liga qarab turardi bechoralar. Birinchi marta borganimda bir dunyo dokumentni aytdi. Onu qilib keldim. İkinci marta borganimda yana bir narsalarni aytdi. Ularni ham qilib keldim. Üçüncü marta borganimda İslom universitetini bitirganligingiz to'g'risida mana shu diplom asliga to'g'ri degan spravka olib keling dedi. Boshim qotdi, uni spravka, shunaqangi spravka bo'lishi mumkinmi? Ya'ni pasportingni originalligi to'g'risidagi spravka, ya'ni pasport yuqori darajada, spravka pastda, diplom yuqori darajada, spravka esa pastda. Qanday qilib pastdagi narsa tepadagi narsani originalligini isbotlay oladi? O'zi unga isbot talab qilish kerakmi? U diplom bo'lsa, pechat turibdi, raqamlari turibdi. Boshim qotdi. Bordim, dekan yordamchisidan iltimos qildim. İlhamcan unaqangi blanka bo'lmaydi dedi. Unaqa blanka bo'lishi mumkin emas. Biz hech kimga qilmaganmiz. İltimos edim shu blankani yasaylik. Gaplarni o'zingiz aytib turasiz, birga yasaymiz dedilar. Gaplarni aytib turdim, haqiqatan ham mana shu raqamdagi diplom mana shu Azizov Ilhomga tegishli va bu asliga to'g'ri degan nimani ma'nodagi mazmundagi bir blankani yasadik. Majburiy yasadik, yo'q narsani havodan olib yasadik. Olib borib uni ko'rsatdim. İslom universiteti sizga biografiya bersin. Haqiqatan ham yaxshi o'quvchi bo'lganligingiz to'g'risida dedi. Keyin qitmirligim tutdida yomon o'quvchi bo'lgan bo'lsam-chi dedim. Jahl qildi. Shahnoza degan qizcha edi. Hamma dokumentlarning tagida shokolad, pul, bir narsalar bilan uzatishardi. O'sha vaqtlar shu narsaga aqlim yetmagan ekan. Shuncha marta qatnab kelishdi o'rniga o'sha narsani berib, men ham ishimni bitirsam bo'lar ekan. Keyin bordimda uni ham qildim. Vaholanki u vaqt men uje maktabda ishlar edim. Maktabda zam direktor edim. Universitetdagilar hayron, Ilhomjon siz bizni bitirib ketgansiz-ku. Ming zo'r o'quvchi bo'lganingiz bilan siz bizni bitirib ketgansiz. Siz bizga qarashli odam emassiz. Nimaga u sizni bizga yuboryapti dedi. Chunki men tegishli bo'lgan joyimdan bu narsalarni olib borib bo'lganman-da dedim. Ular ham bosh qotgan, baribir qilib berishdi. Olib bordim. 6-chi marta olib borganimda Shahnoza aytdiki, hamma narsani otdi chekkaga. Shunday qaradida arizani qo'lda yozibsiz, printerda chiqarib keling, kompyuterda yozib printerda chiqarib keling dedi. 2005 yılda voqeasi bu. 2005 yılda kompyuterda yozib printerda chiqarish bu juda ham kamyob narsa. Shuna qarasam boshliq xonasi degan xona turibdi ekan naroqda, sal naroqda. Bir 5-6 metr naroqda. Boshliq xonasiga kirdim. Shahnoza xon birinchi martasi buni talab qildi, ikkinchisi buni talab qildi, uchinchisi buni talab qildi, beshinchisi mana bu. Hozir 6-chi marta keldi, mana buni talab qildi dedi. Gavdali bo'ylari kelishgan, qorin qo'ymagan mo'ylovlari bor. İsimleri ya Baxtiyor akaydi ya Bahrom akaydi. Demek pasport stolida kattasi bo'lgan o'sha vaqtda 2005 yillar voqeasi Shayxontohur tuman. Juda bir komillikka erishgan bir go'zal inson ekan. Shahnoza deb baqirdi. Shahnoza darchadanda chiqdi, eshigidan chiqdi-da dingir-dingir-dingir-dingir. Koridordan yugurib keldi. Falonchi Pistonchiyevich eshitaman dedi. Printerda
çıkarıp geliş, arizanı printerde çıkarıp geliş degen talabını kayırdan aldınız Şahnoza dey. Bana şu yerde bir alam şumul vakıya sadır boldu. Meni ahlakımga anca münce ahlak koşken, insanlar hakkında fikrimni bir noktaya cemlep, doğru klasik gelişimge sebep bolgan bir vakıya, alam şumul vakıya sadır boldu. Şahnaz aytdi. Keçiring falancha Pistonchiyevich dedi. Osha yo Baxtiyor aka yo Bahrom aka degan kishi. Keçirdim Shahnoza. Savolga javob bering. Printerda chiqarib kelish degan talabni qayerdan oldingiz dedi. Men keçirish deganda inson bir pog'ona pastga tushishi va u insonni haq ekanligini tan olishi deb o'ylar ekanman. Kechirish bu shunchaki kechirish ekan. Kechirish bu siz endi nohaq ekansiz, u haq bo'lib chiqdi degani emas ekan. Kechirish bu u insonni qilgan jinoyatlari va gunohlari nol bo'ldi. Va u odam endi oppoq degani emas ekan. Kechirish, shunchaki kechirish ekan. Kechirdingiz, tamam. Lekin yo bandasini oldida, yo Allohni oldida albatta javobini beradi. Siz kechirib qo'yaverasiz. Agar u Allohni qonun qoidalarini buzgan bo'lsa, Alloh o'zi jazolab oladi. Agar u davlatni qonun qoidalarini buzgan bo'lsa, unda Shahnozaxon kechirdim, savolga javob bering. Kechirganim seni gunohingni bag'ishlamaydi. Kechirdim. Kechirganim meni og'zimni yopding degani emas. Savolga javob ber. O insonni kechirganingiz, o insonni endi hayotingizga qabul qildingiz, o inson bilan muomala munosabatda bo'lishga majbursiz degan ham emas ekan. O inson bilan endi yashashga majbursiz birga, o inson bilan biznes hamkorlik qilishga majbursiz degan ham emas ekan. Kechirdim degani bu shunchaki kechirdim degan ekan. Kechirdim degani bo'ldi. Sen meni oldimda sutday oppoqsan degani emas ekan. Shunchaki kechirdim. Kechirish meni sog'ligimga foydali bo'lgani uchun, kechirmaslik meni ishimni orqaga tortishi mumkin bo'lganligi uchun kechirdim. Men seni Alloh uchun kechirdim, chunki Alloh meni shunaqangi tabiatda yaratgan. Agar kechirsam o'zimga yaxshi, kechirmasam o'zimga yomon. Tamam. Boshqa gap yo'q ekan. Kechirish shunchalar sodda, oddiy va samimiy narsa ekan. Kechiring. Bu dunyodan bahramand bo'lib, mazza qilib yashang. Chunki kechirganingiz u insonni gunohlardan poklaganingiz emas. Aksincha, kechirganingiz o'zingizga qilgan yaxshiligingiz.